Bugungi axborot zamonida radioning o'rni va ahamiyatini qanday baholaysiz? Bugungi kunda radioning nufuzi televideniye rivojlangan paytda, internet nihoyatda rivojlanib ketgan paytda, albatta ma'lum darajada tushgan deb hisoblayman, lekin uning o'rni har doimgidek ahamiyatli. Radio insonning, inson hayotining ajralmas bir qismi. Xuddi televideniyedagi va xuddi bugun ommalashgan internet, butun dunyo internet tarmog'i kabi. Internet tarmog'idan, televideniyadan ustunroq tomoni bor. Balki o'zim radioda ishlaganim uchun shunday fikrdadirman, bilmadim. Lekin ustunroq tomoni shundaki, televizorga o'xshab sizning nigohingizni tortmaydi. Internetga o'xshab barmoqlaringiz bilan qaysidir tugmachalarni bosishingiz kerak emas. Bir marta quloqini burab qo'ysangiz, radio sizga ham yangiliklardan xabar beradi, ham ko'nglingizni ochadi, yaxshi qo'shiqlarni taqdim etadi, yaxshi dasturlarni havola etadi. Bugungi o'zbek radio sohasining asosiy yutuq va kamchiliklarini nimalarda ko'rasiz? Yutuq va kamchiliklari nafaqat o'zbek radiosi, dunyo miqyosida doimo bo'lgan bu professionalizm. Professionalizm bor ekan, bu yutuq. Professionalizm yo'q ekan, bu uning kamchiligi. Negaki radioda bu narsaga e'tibor yuqori darajada bo'lishi kerak. Hozir bizning yurtimizda radiostansiyalar ish faoliyati, otaxon radiolarimiz bor. Davlat tizimidagi otaxon radiolarimiz bor. FM qisqa to'lqindagi radiostansiyalar esa bu yaqin 10 yil, 12 yil, boring ana 15 yil davomida rivojlanib kelayotgan. Bu radiolar bir tomondan olib qarasangiz, bola 15 yosh bo'lguncha u naqadar narsani bilishi mumkin. Agar radioni bolaga qiyoslaydigan bo'lsak. Shuning uchun xato ko'p demoqchiman. Rahmat. Bugunning radio to'lqinlarida yetarlicha yoritilmayotgan mavzularning ertangi taqdiri sizni tashvishlantiradimi? Meni tashvishlantirmaydi. Negaki bu mavzu, ma'lum bir mavzu, ya'ni kim radioda o'zining dolzarbligini yo'qotyaptimi? Demak, bu uning hayotda o'zining dolzarbligini yo'qotayotganligi bilan barobar. Agar albatta bu buyurtma asosida, ya'ni hali ruslarda bir gap bor, dobrovolno prinudительно. Mana shunday tarzda radioda yoritilmayotgan bo'lsa. Rahmat. Shunaqa mavzular borki, ular o'zining umrini yashab bo'ladi. Jamiyatda tinglovchilar, tomoshabinlar uchun ular o'z umrini yashab bo'ladi. Radiostansiyalar o'zlarini xarakteriga ega. Kim ko'ngilochar, kim retro, kim informatsion. Radiodagi gender tengligi radio faoliyatiga, uning jamiyatdagi mavqeiga qay darajada ta'sir o'tkaza oladi? Mening fikrim bitta bu ma'noda. Ajratish kerak emas. Jinsiy ajratishlar, ya'ni jinsiy asoslarga ko'ra ajratishlar umuman noto'g'ri. Hech kim birinchidan bunaqa savol bermagan, bu men uchun yangilik bo'ldi, yangi savol bo'ldi. Ikkinchidan shu paytgacha hali jins tomonidan ajratilganini hali eslolmayman. Uchinchidan ayol boshlovchilar, ayol jurnalistlar, ayol suhbandonlar, erkak suhbandonlarimizdan ustun bo'lsa ustunki, ayollar jinsi vakilasi sifatida aytmoqchiman, hech ham kam emas. Chunki bizning dunyo qarashimiz anchayin kengroq, to'g'rimi? Radio jurnalisti sifatida jamiyatimizdagi sizni tinglayotgan yoki tinglagan boshqa zamondosh yoshlar oldida nimalar uchun mas'ulman deb o'ylaysiz? Eng avvalo mening gapirayotgan gapim mening xatti-harakatlarim bilan taqqos bo'lish kerak, ya'ni barobar bo'lish kerak. Mening har bir aytgan so'zim o'zimning misolimda mana shu so'zim namoyon bo'lishi kerak. Rahmat. Ularni oilasida olgan yaxshi tarbiyasini xosdan yo bexosdan aytgan o'rinli yoki o'rinsiz so'zim bilan buzmasligi. Ularni ongida insonlarga, jamiyatga, dunyoga nazarini, nigohini bulg'amasligim. Ularni milliy qadriyatlar, umum insoniy qadriyatlar asosida voyaga yetishiga, ko'nglida, aqlida, yuragida ana shu umum insoniyatlar, umum insoniy qadriyatlarni rivojlanishiga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shsam qo'shaylikki, lekin ana shu qadriyatlarni buzmaslik eng asosiysi.